assalomu alaykum hurmatli bizni kuzatuvchilar Bilan abonentlar uchun ajoyib yangiligimiz bor Bilan o'zbekiston mobil ilovasi yangi yil yarmarkasiga start berdi yarmarkada ishtirok etish uchun dastavval Bilan abonent hisoblanishingiz kerak va telefoningizga Bilan o'zbekiston mobil ilovasini yuklab olishingiz shart ushbu ilovani yuklab olgandan so'ng ilovaga kiramiz bu yerda yangi yil yarmarkasi mavjud mana ushbu quticha ushbu qutichaga kiramiz bizga aksiya shartlari bor aksiya shartlariga kirishingiz mumkin bu yerda aksiya shartlari haqida batafsil ma'lumot berilgan 5 dekabrdan 15 yanvargacha davom etadi aksiya davomida siz bepul 2023 ming daqiqa sms va megabiytlarni qo'lga kiritishingiz mumkin bundan tashqari 1 terabaytni atiga 150 yuz ming so'm evaziga qo'lga kiritishingiz mumkin mana ko'rib turibsiz ijtimoiy tarmoqlar uchun atigi bir yuz ellik gigabaytni o'ttiz ming so'm evaziga qo'lga -e kiritishingiz mumkin qolgan qismini o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin va davom etish tugmasini bosish orqali aksiyaga ishtirok etamiz bizga to'qqizta sovg'a qutichasi mavjud shulardan uchtasini tanlashimiz kerak ya'ni har kuni biz shu to'qqizta sovg'a qutichasidan uchtasini tanlash orqali biz o'zimizga sovg'alar yutib olishimiz mumkin misol uchun birinchisini tanlaymiz mana birinchisini tanladik bir terabayt ya'ni o'ttiz kunlik internet paket ushbu paket uzaytirilmaydi mana bir terabayt yani, man, yutib oldik ya'ni bugun bir yuz ellik ming so'm to'lov qilsak bir terabaytni qo'lga kiritamiz birinchisi yaxshi ikkinchisini tanlaymiz ikkinchisiga mana bepul ikki ming yigirma uchta sms uch kunga qabul qilib oldik yoqish uchun mana bepul ulashni bosamiz mana yonda bepul ikki ming yigirma uchta sms qabul qilib oldik endi uchinchi sovg'ani ochamiz buni ochib ko'ramiz mana yetmish gigabaytni yetmish besh gigabaytni oltmish foiz -20 chegirma bilan qabul qildik atigi qirq to'rt ming so'm evaziga mana ko'rdingiz azizlar bilane abonentlari ushbu bilan o'zbekiston ilovasini yuklab olib aksiyada ishtirok etishingizni so'rab qolamiz